Assalomu alaykum, mana millioner Kalida xonim, ledichalarim, gullaringiz xayrli va barakatli bo'lsin. Biza har doimgidek birinchi, ikkinchi seriya скидка mizni boshladik. O'sha chiqqanmiz o'shadan. Necha kofta, ina. Koftalarni bir ko'ringlar axir sizlar bularni ko'ringlar axir, buni qara. Выбор larga qara axir, ina. Ina. Nechik narsa kerak sizlarga? Hammasi atiga 100 ming so'mdan. Bunda pancholarimiz turibdi, ina. Necha so'mda bo'laysizlar? 500 550 pancholar, atiga 250 ming so'mdan. Kelavering. Ina hammasi shunday 250 ming so'mdan kurtkalar. Xullas, millionerka ledingiz sizlarga 3 kunlik aksiyasini start berdi. 21, 22, 23 noyabr kunlari kelaverasizlar. Barchangizni Millionerka Ledi magazinida, ya'ni 8 blokni Millionerka Ledi birinchi filialida kutib qolaman.